Assalomu alaykum, efirda yangiliklar. Adolatsiz sudyalar do'zoxga tushadi. Qirg'iziston prezidenti hadisdan misol keltirdi. Toshkentda kapotida yo'l patrul xizmati inspektori bilan ko'cha bo'ylab harakatlangan avtomobil haydovchisi qo'lga olindi. Konor Makgregor hibsga olindi. O'zbekiston havo yo'llarida chiptalar narxi oshadi. Nega? Arizona hayvonot bog'ida jaguar mehmonga hujum qildi. Onlik qiz Rossiyaning Pesni teleshousida Timati va Bastani maftun qildi. AQShda muzlik ostida qolgan ozodlik haykali paydo bo'ldi. Moskvadagi xonadonlardan birida Maugli bola topildi. O'zbekistonda uy hayvonlariga pasport beriladi. Adolatsiz sudyalar do'zoxga tushadi. Qirg'iziston prezidenti hadisdan misol keltirdi. Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov sudyalarning 11-chi qurultoyida sudyalar to'g'risida hadis aytib berdi. Bu haqda Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati xabar qildi. Qirg'iziston rahbari hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday deganlar: "Uch xil sudyalar bo'ladi. Ikkitasi do'zoxga, biri esa jannatga tushadi. Agar sudya adolatli qaror chiqarsa, uning joyi jannatda bo'ladi. Ishni yaxshi tushunmasdan hukm chiqargan yoki haqiqatni bilib turib adolatsiz qaror chiqarganlarni esa do'zox kutadi", deya hadisdan misol keltirdi Qirg'iziston prezidenti. Jeenbekov hech kim sudyalar qarorini bekor qila olmasligini eslatib, ulardan buni hamisha yodda tutishlarini so'radi. Shuningdek, u hayot qisqaligi va barchamiz yaratgan oldida javob beramiz deb ham qo'shimcha qildi. Toshkentda kapotida yo'l patrul xizmati inspektori bilan ko'cha bo'ylab harakatlangan avtomobil haydovchisi qo'lga olindi. Internet tarmog'ida Nexia avtomobilining davlat raqami 40P143NA haydovchisi kapotida yo'l patrul xizmati inspektori bilan ko'cha bo'ylab harakatlanayotgani aks etgan video tarqaldi, deb yozadi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati. Haydovchi Farg'ona viloyatida yashovchi 21 yoshli TD bo'lib, u bir necha yo'l harakati qoidasini buzganlikda ayblanib, yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash haqidagi talabiga bo'ysunmasdan harakatlanishda davom etgan. Hozirda TD qo'lga olingan va ichki ishlar bo'limiga keltirilgan. U o'z harakatlarini yo'l harakati qoidalarini buzganlik va sug'urta polisi muddati tugaganligi uchun javobgarlikdan qutulib qolmoqchi bo'lganligi bilan izohlagan. Avtomobil jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Konor Makgregor hibsga olindi. AQShning Florida shtatida UFC'ning sobiq chempioni Konor Makgregor hibsga olindi. Bu haqda mahalliy politsiya xabar qildi. Xabarda yozilishicha, u bosqinchilikda ayblanmoqda. Miami Beach politsiyasining ma'lumotlariga qaraganda, Konor Makgregor AQShning Florida shtatidagi Fontainebleau Miami Beach mehmonxonasidan chiqib ketayotganida uning muxlislaridan biri telefonida jangchini suratga tushirmoqchi bo'ladi. Biroq MMA jangchisi Konor muxlisning qo'lidagi telefonini tortib olib, yerga tashlagan va bir necha marta telefonni tepgan. So'ngra telefonni o'zi bilan olib ketgan. Biroz vaqt o'tib, huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari Konor Makgregorni hibsga olishgan. Jabrlanuvchining so'zlariga ko'ra, uning telefonining narxi 1000 dollarni tashkil etadi. O'zbekiston havo yo'llarida chiptalar narxi oshadi. Nega? O'zbekiston havo yo'llari kompaniyasi chiptalar narxi qimmatlashuvi bilan bog'liq masalani hal etmoqda. MAK vakilining xabar berishicha, ushbu chora Pokiston osmonida tranzit parvozlar yopilgach, Janubi-Sharqiy Osiyo mamlakatlari yo'nalishida parvoz sarf xarajatlari 2 karra oshishi kutilayotgani bilan bog'liq. Pokiston aviatsiyasi boshqarmasi 27 fevral kuni tijorat reyslari uchun mamlakat havo sarhadi yopilishini e'lon qilgan edi. Bu bayonot mojaroli Kashmir regionida mamlakat havo hududini buzgan ikkita hind harbiy samolyotlari Pokiston armiyasi tomonidan urib tushirilgach aytilgan edi. O'sha vaqtdan buyon Pokiston osmoni uzra parvozlarni amalga oshirish bo'yicha cheklovlar bilan bir necha bor qayta uzaytirilgan. O'zbekiston havo yo'llari vakili tranzit borasidagi holatga izoh berdi. Janubiy Sharqiy Hindiston hamda Osiyo Bangkok, Kuala-Lumpur mamlakatlari bilan muammo mavjudligini, parvozlarning taqiqlanishini aytib o'tdi. Aynan shu yo'nalishlarga xarajatlar 2 karra oshgan. Kompaniya vakillarining so'zlariga ko'ra, Janubiy Sharqiy yo'nalishda uchish soati yarim barobar, Hindistonga deyarli bir barobarga oshgan. Bu esa qo'shimcha yoqilg'i xarajatlariga olib kelgan. O'zbek avialiniyalari shaharlarga 11, Janubiy Sharqiy Osiyoga esa 7 reyslarni amalga oshiradi. O'zbekiston avialiniyalari haftasiga Hindiston samolyotlari Pokiston hududini Turkmaniston va Eron havo bo'shlig'i orqali aylanib o'tishga majbur bo'lmoqda. Arizona hayvonot bog'ida jaguar mehmonga hujum qildi.
Chamasi 30 yoshda bo'lgan jabrdiydi. Hayvonlari bor to'siq yonida suratga tushishga uringan vaqtida to'satdan yirtqich hujumiga uchragan, deya xabar beradi Forum Daily. U zudlik bilan qo'lidagi jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, uning hayoti xavf ostida emas. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, yirtqich hayvon bilan to'qnashuv qo'rqinchli bo'lgan. Men yosh qizning yordam so'rab baqirayotgan ovozni eshitdim. Jaguar qafas oldida tirnoqlarini uning qo'liga tiqib, uni ushlab olgandi, dedi guvoh Adam Uilkerson. Adamning onasi jaguarni bir shisha suv bilan chalg'itishga muvaffaq bo'lgan. Keyinchalik hayvonot bog'i quyidagicha bayonot berdi. Bugun kechqurun hayvonot bog'i yopilishidan oldin tashrif buyuruvchilarning suratga tushish uchun to'siqdan o'tgani sababli dahshatli hodisa yuz berdi. Oqibatda mehmon hayoti uchun xavfli bo'lmagan jarohatlar oldi. Oilaning iltimosiga ko'ra hodisa joyiga sog'liqni saqlash xodimlari chaqirilgan. Hayvon bir soniya bo'lsa ham o'z qafasidan tashqarida bo'lmagan. Hodisa tekshirilmoqda. O'zbekistonlik qiz Rossiyaning PNC teleshousida Timati va Bastani maftun qildi. Toshkentlik Sayyora Musayeva TNT telekanalidagi PSD shousining ikkinchi mavsumida saralash bosqichidan o'tdi, deb yozadi Repost. Juri a'zolari Timati va Basta o'zbekistonlik qizni bir ovozdan navbatdagi bosqichga o'tkazdi. 33 yoshli Sayyora o'z chiqishlaridan avval 12 yil buyon sahnada chiqish qilganligini ma'lum qildi. U 2 yil davomida AQShda yashagan va u yerda metrodagi musiqachilardan ilhomlanib yana sahnaga qaytishga qaror qilgan. Eslatib o'tamiz, TNT'ning PSN shousi 1-chi mavsumida o'zbekistonlik Oleg Ternovoy g'olib bo'lgan va Blackster Lively bilan shartnomani qo'lga kiritgan edi. AQShda muzlik ostida qolgan ozodlik haykali paydo bo'ldi. Tagi barcha muzliklar erisa, Nyu-York taxminan shunday ko'rinishda bo'lsa kerak, deb yozadi Travelask. Surat fotomontaj emas, balki Wisconsin shtatidagi Mendot ko'lidagi ozodlik haykali. Bu hazilomuz haykal 40 yil oldin AQShdagi quvnoq kechalardagi rejaga ko'ra paydo bo'lgan. Haykal penoplastdan yasalgan bo'lib, uni istalgan payt yig'ib, qayta yasash mumkin. Haykal suratlari internet tarmog'ida keng ommalashib ketgan. Moskvadagi xonadonlardan birida Maugli bola topildi. Moskvadagi kvartiralardan birida ochlik va charchoqlikdan sillasi qurigan 5 yoshli Lyuba ismli qiz topildi, deb yozadi vesti.ru. Dastlabki tekshiruvlarda bolada ijtimoiy ko'nikmalar mutlaqo yo'qligi aniqlangan. Xabarda aytilishicha, Leningradskiy shosse ko'chasida joylashgan xona axlat bilan to'la. Bola esa ust-boshi kir holda topilgan. Bola zudlik bilan Tushin kasalxonasiga yetkazilgan. Qo'shnilarining aytishicha, uning onasi bir necha kundan beri ko'rinmagan. Lekin bu piyonista ham bo'lmagan. Ruhiy kasalga ham o'xshamagan, biroq xonadonga hech kimni kiritmagan. Ularning ta'kidlashicha, uyga kiraverishda bir necha oy davomida bo'sh qutilar, keraksiz narsalar to'planib borgan. Qo'shnilar ularni tashlab yuborishni so'ragan, lekin ayol bunga e'tibor bermagan. Lyuba umuman ko'chaga chiqmay qo'ygach va zinapoyada noxush hid paydo bo'lganidan so'ng qo'shnilarda shubha paydo bo'lgan. Biroq uning onasi noxush hidni kanalizatsiya turbasidagi muammo bilan bog'liq deb bahona qilgan. Qo'shnilar qizcha vaqti-vaqti bilan yig'lashini eshitgani uchun mahalla nazirini chaqirtirgan. Bu safar ham qizning yig'isi bir necha soat davom etganligi uchun chaqirtirilgan politsiya kvartirani buzib kirgan. Qizning onasi 45 yoshli Irina Garashenko kvartiraga ertasi kuni kelgan va u qo'lga olingan. Voqea yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. O'zbekistonda uy hayvonlariga pasport beriladi. O'zbekistonda hayvonlarni identifikatsiya, ya'ni hisobga olish ishlari boshlab yuborildi, deb xabar beradi O'zA. Buzoq, qo'zi, uloq va botaloq tug'ilganidan 14 kun o'tib, 1 oydan kechikmasdan, qulun va xotik 4 oyligidan, cho'chqa 1 oyligidan, kuchuk va mushukcha 3 oyligidan hisobga olinadi. Bu jarayon qoramol, qo'y, tuya, ot, eshak, cho'chqa, it va mushuk kabi hayvonlar orasida amalga oshirilmoqda. Har bir hayvon turiga taqiladigan atribut turi, hayvonlarni elektron tarzda hisobga olish va hisobdan chiqarish tizimining ishlash jarayonini inobatga olgan holda xorijiy tajribalar asosida olib borilmoqda. Xalqaro ekspert Slobodan Chokrevskiyning so'zlariga qaraganda, O'zbekistonda identifikatsiya qilingan hayvonlarni yagona elektron ma'lumotlar bazasiga kiritish orqali oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi, aholini sifatli chorvachilik mahsulotlari bilan ta'minlash, shuningdek, aholi o'rtasida hayvonotga mansub bo'lgan turli kasalliklar bilan chalinishning oldini olishga erishish mumkin. Shuningdek, chorvachilik mahsulotlarining xorijga eksport qilinishida birmuncha qulaylik yaratilishi mumkinligi alohida qayd etildi.
Ayni vaqtda Toshkent viloyatida bu boradagi ishlar boshlab yuborilgan. Bunda hayvonlarga identifikatsiya raqami berilganidan so'ng 3 ish kuni mobaynida davlat veterinariya xizmati vakili hayvon egasiga veterinariya pasportini rasmiylashtirmoqda. Bu pasport tuman, shahar veterinariya bo'limi boshlig'i tomonidan imzolanib, muhr bosiladi. Ushbu tadbirlar bosqichma-bosqich boshqa viloyatlarda ham amalga oshirilishi mo'ljallangan.